Abdulla Qodiriy. O'zbek tarixiy romanchiligining asoschisi Abdulla Qodiriy 1894-yil 10-aprelda Toshkent shahrida bog'bon oilasida tug'ilgan. U 9-10 yoshlarda maktabga boradi. Tog'chilik hunarini o'rganadi. Bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. 1912-yilda Abdulla rus tuzem maktabini tugatib, 2 yil o'tgach Toshkentdagi Abul Qosim madrasasiga o'qishga kiradi. U 1912-yilda Rasul Muhammadboy ismli savdogar qo'lida ish boshqaruvchilik qiladi. 1914-yilda esa boyning katta qizi Rahbaroyga uylanadi. Ularning farzandlari Nafiza, Habibulla, Adiba, Anisa, Masud ismli farzandlarini tarbiyalaydi. Qodiriy yoshligidanoq sharq va g'arb madaniyati, adabiyoti ruhida tarbiyalangan, arab, fors, rus va turkiy tillarni puxta bilgan, turk milliy adabiyotining o'sha davrdagi mashhur nasrchilari ijodi bilan yaxshi tanish bo'lgan. U arab adibi Jorj Zaydonni roman yozishga havaslantirgan ustoz deb ataydi. Abdulla Qodiriy ijodiy faoliyatining boshlanishi 1910-yillarga to'g'ri keladi. Shu miyonlarda deb eslaydi Abdulla Qodiriy. Bozor vositasi bilan tatarlarda chiqadirgan gazetalarni o'qib, dunyoda gazeta degan gap borligiga iymon keltirdim. 1913-yilda o'zbekcha Sadoi Turkiston, Samarqand, Oyna gazetalari chiqa boshlagach, menda shularga gap yozib yurish fikri uyg'ondi. Sadoi Turkiston gazetasining 1914-yil 1-aprel sonida Abdulla Qodiriy imzosi bilan yangi masjid va maktab sarlavhali xabari bosiladi. Oradan ko'p o'tmay to'y, millatimga, ahvolimiz, fikr aylag'il she'rlari, baxtsiz kuyov dramasi, juvon bos hikoyasi chiqadi. Abdulla Qodiriy 1919-yilda Oziq ishlari gazetasi muharriri bo'ladi. So'ngra Rosta gazetasida muxbir, Ishtirok yun va Qizil bayroq gazetalarida xodim bo'lib ishlaydi. Mushtum jurnalining vujudga kelishida jonbozlik ko'rsatadi. Adib Gogol va Chexov ijodidan tarjimalar ham qilgan. Yozuvchi o'z asarlarini Qodiriy, Julqumboy, Kalvak Mahzum, Toshpolat, Avsar, Dumbul, Shug'oy degan imzo taxalluslar bilan e'lon qilgan.